yurtimiz kundan kunga chiroy ochib obod maskanga aylanib bormoqda qishloqlarni obodonlashtirish ishlariga alohida e'tibor qaratilib hududlarda jadal ishlar davom etmoqda ellikala tumanidagi ellikala ovul fuqarolar yig'inida ham ovul aholisini yashash sharoitini yaxshilash orqali xalq farovonligini ta'minlash maqsadida ovulda obod qishloq va obod mahalla dasturi asosida yangidan maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilib foydalanishga topshirilgan shuningdek xalq ta'limi bo'limiga qarashli 21 va 62 umumiy o'rta ta'lim maktablari qayta rekonstruksiya qilindi va kelajagimiz egalari hisoblanmish yoshlar barcha sharoitlarga ega ta'lim maskanlarida ta'lim tarbiya olmoqda shuning bilan birga ovul ahli bandligini ta'minlash tadbirkorlikka jalb qilish maqsadida maishiy texnika mahsulotlari va sport anjomlari do'konlari hamda oziq ovqat mahsulotlari do'koni hamda non ishlab chiqarish sexi bilan birgalikda ayollar go'zallik saloni tikuvchilik sexi ham tashkil qilinib yoshlar va ayollar bandligi ta'minlandi ayni kunlarda esa ellikkalovul fuqarolar yig'ini binosi qayta rekonstruksiya qilinmoqda o'zbekiston respublikasi prezidentining 2. apreldagi obod mahalla obod qishloq davlat dasturini amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarorida hududlardagi yo'l transport infratuzilmasini yaxshilash hududlardagi ijtimoiy soha obyektlarini rivojlantirish shu asosida xalqning farovonligini turmush darajasini yanada yaxshilash to'g'risidagi choralar belgilangan xuddi shuningdek bizning hududlarda ikki ming yigirmanchi yilda bir qancha ijtimoiy soha obyektlari ishga tushirildi ovul fuqarolar yig'ini raisi aytib o'tganidek ushbu mahalla binosi necha yillar davomida foydalanib kelinib ta'mir talab ahvolga kelib qolgan edi hozirda rekonstruksiya ishlari boshlangan mahalla binosiga jami 471 million so'm mablag' ajratilib mahalla xodimlari uchun munosib sharoitlar yaratilmoqda bu kabi sharoit va imkoniyatlarni oqlash va xalq farovonligiga erishishga o'z hissasini qo'shish maqsadida mahalla xodimlari kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlarni yanada rivojlantirishni niyat qilganlar bizning hududlarda ikki ming yigirmanchi yilda bir qancha ijtimoiy soha obyektlari ishga tushirildi xususan hududdagi yigirma birinchi son oltmish ikkinchi son maktablar kapital ta'mirlandi qavatqalom mahallasidagi ikkinchi son mahalla maktabgacha ta'lim muassasasi ishga tushdi hududda o'n sakkiz yarim kilometr ichimlik suvi tarmog'i tortildi bugungi kunda elliqala tumanida mahalla va ovullarni obodonlashtirish hamda aholining turmush sharoitini yaxshilash maqsadida amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar kelgusida o'z samarasini beradi degan umiddamiz